Azon aytilganda shovqin solmang. Meni sog'indingmi, anta? Meni sog'indingmi? Qani? Sog'indingmi? Qani ay? Nussa, Rarra, iltimos o'yiningizni to'xtatib turing. Haydimay, muazzin azon chaqiradi. Qani, qani? Sakra. Hop. Bo'ldi, tugadi. Ha, bilaman akajon. Arzimaydi singiljon. Lekin muazzin azon chaqirayotganda shovqin solmagin. Ha, bilaman. Muazzin azon haqida bilarmiding, unda nega o'ynashda davom etding? Kechiring akajon. Shuning uchun Alloh bizga kunda 5 mahal namoz o'qishni buyurgan. Azon esa bizga namoz vaqti kirganini bildiradi. Keyin namozni unutamiz. Shuning uchun azon chaqirilgan paytda o'yin o'ynamagin. Ha, o'qituvchimiz muazzinning azoni xuddi aeroportdagi eronlarga o'xshaydi deb aytgandi. Ha, bu nima degani akajon? Ha, to'g'ri aytibdi. Bu degan aeroportda har bir odamning chiptasi bo'ladi. Xo'sh, demak, chiptalarda ular boradigan manzillar yozilgan. Soat bor, lekin nega ko'pchilik kechikib yuradi? Hatto ba'zilar qolib ketishadi. Balki unutib qo'yishgani uchundir. Bu xuddi azon o'xshaydi-ra. Azon odamlarni masjidga, ibodatga chorlaydi. Men tushundingmi? Shunaqa. Yana qancha o'zing bilan o'zing gaplashib turmoqchisan? Masjidga borib kelmaysanmi, o'g'lim? Oyjon. Mashalloh. Akajon, allaqachon namoz vaqti kirdi. Masjidga boramiz. Gap sotib turmasdan. Ana xolos. Alloh subhanahu va taolo duolarimizni o'z vaqtida ijobat qilishi uchun namozlarimizni ham o'z vaqtida ado qilaylik. Ushbu multfilm Porloq media buyurtmasiga ko'ra Registon telekanali uchun o'zbek tiliga o'girildi. E'tiboringiz uchun rahmat.